Jirvalo bari. Gel. Kusanaç. Gidiyor mu işte? Kusanaç. Seni gördüm etrafında. Sop, şuna durmuş dedi. Ana, başını kaydır benim. Barchaga salom. Mana klip jarayonlarimiz davom etmoqda. Soatni nechchiligini umuman tasavvur qotganim yo'q. Bilmayman soat nechchi. Tong yotguncha va undan so'ng ham hali tugatmasa kerak. Hamma charchagan, lekin charchamagan deb yutyapti o'zini. Chunki ishlash kerak. Mehnat tegi rohat. Давай, камера мотор, поехали. Assalomu alaykum. Demak, mana soat nechchiligini hali ham bilmayapmiz, lekin syomka davom etyapti. Tabir. Mana mana buni ham bitta bormi? Mana o'g'li. Lekin biz Klipimiz o'z nihoyasida. 6 dan 15 minut o'tibdi. Syomka uchun shilis sistem, spasibo. Ora.